Qo'shnimizni hovlisida aroq yondi. Uchilarning turi chaqma chaqar. Ustoz, ustoz, Igor telefonini otib partant edi. Ustoz, ani mana borib shpagalga ishlatibdi, aktrisa. Ko'p savol beradigan. Ustoz, dars qachon tugaydi? Ustoz, o'z qaysi dars bo'libdi? Hoz ismingiz nima edi? Ustoz, 5000 berib tura olmaysizmi? Nima deyapsan? Endi prus so'radim-da, ustoz. Uyqichi. Спят усталые игрушки, книжки спят. Botanik. Tubidan oldin uniforma qanaqa bo'ladi? Tubiga qaysi qo'shimchalar qo'shiladi? Subjekt tubidan oldin qo'shiladi hammasi. O'chir o'zingni, men javob beraman. Men kelganman. Primero so Mana Fox'ni jinnisi emas, tomosha qiringlar, Fox'ni tezi Sherzod bratishkada. Sher bitta Fox'ni tezidan ukam. TikTokkami? TikTokka. Oy. Aspirin med hamma shu yerda yig'ilgan bu yerda klip ishlari. Keyin bitta Fox ko'rsam, pulingiz bormi yoningizda? Pul bor ekan. Pulingiz bormi? Mana. Endi har doimgidek misin deydi. Keyin a nima bitta bo'g'ongani puli? Xo'p, xo'p, xo'p. Nima yirtda chamizsiz? Yo'q, yo'q, okey. Mana. Qarang. 50 mintali? Xo'p. Qarang. Qulaydi. Olaman-da. Qilaman. Yo, yirtmayman deding-ku. Bo'pti, okey. Qarang, mana qish qilamiz. Qarang. Yo, nima kerak bor tish tejash? O'z tishuvlar ko'payib ketdi. Qanaqa tishu? Ismog'iyani yo'jiga. Nima qildik? Sher. Ashaga bozor bermaydi. Yo, tafti, nima qildi, nima qildi? Fox, okay, Fox tezi bo'ldi.
Allah the Almighty. Allahu Allah. Protect me and guide.